O'zbek uzumchiligi haqida gap ketganda ko'z oldimizda avvalo Oltiariq tumani keladi. Bu Oltiariqlik mirishkorlarning ming yillar davomidagi shakllangan an'anasi, tajribasi, qadriyatlari bilan albatta bog'liq. Ammo e'tibor bering aziz yurtdoshlar, mana shu Oltiariqda ham keyingi 4-5 yilda uzum yetishtirish va eksport qilish rekord darajada o'sdi. Misol keltiraman. 2016-yilda tumanda uzum eksporti atiga 5 milyon dollarni tashkil etgan. 2020-yilda bu ko'rsatkich 100 milyon dollarga yetgan. O'sish hayratlanarli darajada 20 barobar. Xo'sh, nimaning evaziga bunday ulkan yuksalishga erishildi? Javob oddiy. Bu prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligida tumanning o'sish nuqtalari to'g'ri tanlangani hamda vazifalarning oqilona belgilab berilgani natijasi. Misol uchun 2016-yilda atiga 27 gektar g'alla maydoni qisqartirilib, uzumzorlar barpo etilgan bo'lsa, 2020-yilda 2000 gektar g'alla maydoni qisqartirilgan va shuncha maydonda yangi tokzorlar barpo etilgan. Bu esa yaqin kelajakda Oltiariqda uzumchilik ko'rsatkichlari yana bir necha barobar ortib ketishidan dalolat berib turibdi. Umuman olganda keyingi yillarda butun mamlakatda uzum yetishtirish va uni sanoat usulida qayta ishlashga katta e'tibor qaratilyapti. Erishilgan natijalar ham albatta shunga hamohang. Ammo yurtimizning bu boradagi imkoniyatlari cheksiz va bu yo'ldagi amaliy sa'y-harakatlar izchillik bilan davom ettirilmoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida 7 iyul kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida uzum yetishtirish, uni sanoat usulida qayta ishlashni rivojlantirish hamda hududlarda enoturizmni yo'lga qo'yish masalalari yana bir bor muhokama qilindi. Oldimizda turgan dolzarb vazifalar belgilanib, ularni amalga oshirish mexanizmlari ko'rsatib o'tildi. Dastlabki sharhimiz ayni mavzuda. Bunga mutaxassis bo'lish kerak. Xom topni to'g'ri qilish kerak. Biz 252 gektar bog' yaratdik. Yana bir 3 yil mobaynida shunday harakat qilsak, bu daromad 100% qo'shilib 6,5 7 tonadan 8 tonaga chiqarishimiz mumkin. Biz shuni xalqqa yetkazishimiz kerak. Tushuntirish kerak. Hali ko'pchilik tushunmayapti, subsidiyasi nima bu? Bu uzumchilikni yangi bir bosqichga olib chiqadi deb o'ylayman. Xalqimiz azal-azaldan uzumchilik bilan shug'ullangan va serdaromad tarmoq sifatida uning imkoniyatlarini namoyon etgan. Masalan, manbalarda Chin mamlakati savdogarlari tijorat maqsadida yurtimizga gazlama va buyumlar olib kelib, qaytishda uchqora mayizdan olib ketishgani to'g'risida ma'lumotlar keltirilgan. Sababi uchqora mayizi betakrorligi bilan xaridorgir bo'lgan. Bu esa bir mayizni 40 bo'lib baham ko'rgan xalqimiz uchun uzumchilik daromad manbai, dehqonchilik madaniyati va milliy qadriyat darajasiga ko'tarilganligini anglatadi. Ayniqsa, keyingi yillarda Respublikamizda bu tarmoqni rivojlantirish, eski, samaradorligi past tokzorlarni yangilash, mahsulot eksportbopligini oshirish va sohani qo'llab-quvvatlash bo'yicha puxta huquqiy asos yaratildi. Xususan, 52 ming gektar yangi tokzorlar tashkil etilib, sohaga 210 milliard so'm subsidiya ajratildi. Natijada meva-sabzavotlar eksportida uzumning ulushi 2 barobarga ko'paydi. Bugun tarmoqda 900 ming aholi doimiy va mavsumiy ish bilan ta'minlangan. Biroq uzumchilik imkoniyatlarga boy soha. Yildan-yilga dunyo bozorida uzumga talab ortib, bu sohaning hududlar rivojidagi o'rni va drayverlik xususiyati o'sib boryapti. Shuning uchun ham joriy yilning 7 iyul kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida uzum yetishtirish, uni sanoat usulida qayta ishlashni rivojlantirish hamda hududlarda enoturizmni yo'lga qo'yish chora-tadbirlari muhokama qilinib, ustuvor yo'nalishlar belgilab berildi. Eng katta masala maqsad muddaomiz odamlarni rozi qilib, tashkil qilayotgan ish o'rinlarimizni daromad nuqtai nazaridan ko'paytirish. Mana bugun biz 44 ta rayonda uzumchilikni rivojlantirish bo'yicha eksperiment qilmoqchimiz. Uzumchilik sohasi bo'yicha qancha qarorlarga qo'l qo'yib berdim. Mana shu 44 ta rayonda hokimlari bu sohani ham bemalol o'zini o'sish nuqtasi qilib, driver qilib, odamlarni boqish bo'yicha hamma narsa qilsa bo'ladi. Agar ilmiy yondashuv qilib, innovatsion, investitsion jozibadorligini bugungi bergan imkoniyatlardan foydalanib ish qilsa, 3 yilda 1,5 milliard dollar eksport qilishimiz mumkin faqat shu sohani o'zida. O'zbekistonda juda katta imkoniyati bor. Nima uchun prezident bu masalani qo'yyapti? Nima aytsangiz, bozori bor, qo'limizdan keladi. Uzumchilik bu xalqimizning asrlar davomida milliy dehqonchilik madaniyati desak, bu to'g'ri bo'ladi. Qadriyati, g'ururi va daromad manbai hisoblanadi. Qolaversa, xalqimizning turmush tarzi va urf-odatlarimiz bilan bevosita bog'lanib ketgan. Mana Farg'ona vodiysi viloyatlari, Jizzaxda, Qashqadaryoda ham, Surxondaryoda ham, Toshkentda mahallalarda ham uzumzorlar bo'lganki yo bo'lmagan. Buni ota-bobolarimiz o'rgatib ketgan-ku bizga. Qadriyat bu. Ma'naviyat bu, madaniyat bu.
Toshkentda ham agar shu madaniyat tiklasak, oqsoqollarimiz, nuroniylarimiz bizdan rozi bo'ladi. Xalqimizning Husayni, Toifi, Rizomat ota, kelin barmoq va kishmish kabi uzumlarning davrug'i hammamiz bilamiz uzoq-uzoqlarga tanilgan. Shundan kelib chiqib so'nggi 4 yilda 52 ming gektar yangi tokzorlar tashkil etilib, sohaga 210 milliard so'm subsidiyalar ajratildi. O'tgan davr mobaynida meva-sabzavotlar eksportida uzumning ulushi 2 barobarga ko'paygan. Bu eksport manbai bu. Bugungi kunda 90 ming gektar maydonda uzum yetishtirilib, soha 900 ming aholining doimiy va mavsumiy bandligini ta'minlamoqda. Jahon bozorida xoraki uzum savdosi mevalar ichida 3-chi o'rinda bo'lib, har yili unga bo'lgan talab o'rtacha 350 million dollarga o'smoqda. Jami yillik eksport hajmi 10 milliard dollar. Agar tahlil qilsak, mana xoraki uzum bo'yicha eksport salohiyatimiz kamida 600 million dollar, mayiz bo'yicha 500 million dollar. Bu juda katta imkoniyat. Lekin uzumchilik sohasida yillar davomida to'plangan tajriba yildan yilga yo'qotilib borilmoqda. Tahlillar bu borada ko'plab masalalarni hal etish zarurligini ko'rsatmoqda. Xususan, ayrim hududlarda yirik tokzorlar maydoni so'nggi 4 yilda 4000 gektarga kamaygan. Tarmoqda seleksiya ishlari deyarli yo'q. Haligacha 40-50 yil avval yaratilgan uzum navlari ekib kelinmoqda. Ko'chat yetishtirish ilmiga va texnologiyasiga umuman amal qilinmayapti. Ko'chat kasalliklari bilan olimlar ham, ishlab chiqaruvchilar ham mutlaqo shug'ullanmayapti. Tashab qo'yganmiz bu masalani. Va holanki har yili jahon bozoriga 400 dan ziyod yangi uzum navlari kirib kelyapti. 400 dan ziyod. Ha bizda bironta hokim, bironta bir tashabbuskor, bironta investitsiya vazirligini, innovatsiya vazirligini vakillarida bironta taklif yo'q bizda. Taklif bo'lsa ham laboratoriyada. Menga laboratoriya kerak emas, taklif amalda kerak. Odamlarni boqishimiz kerak, eksport qilishimiz kerak, valyuta olib kelishimiz kerak. Uzumchilikka sarflangan 1 so'm pul ertaga bir necha barobar ortig'i bilan qaytadi. Masalan, 1 gektar xoraki uzum yetishtirish uchun o'rtacha 100 million so'm xarajat qilib, 4 yildan keyin yiliga 250 million so'm sof foyda olish mumkin. Biroq, yillar mobaynida yurtimizda ilm bilan bog' yaratish, navlarni yangilash ishlari e'tibordan chetda qoldi. Oqibatda ayrim hududlarda yirik tokzorlar maydoni 7 ming gektarga kamayib ketdi. Bugunning talabi esa boshqa. Ilgari surilayotgan tashabbuslar sohani tubdan yangilashga qaratilgan. Asirtini nimalarni ko'rsatib chiqdi? Uzumchilikni agar unda olib qarasanglar, o'sha uzumchilikni bir nechta fazadan iborat. Birinchi fazasi uzumchilikni bu yer, yerni tanlash. Uzum har joyda ham o'smaydi. Shuning uchun yerga juda ko'p ahamiyat berildi. Ikkinchi bu ko'chat. Yaxshi ko'chat bo'lmasa uzum bo'lmaydi. Afsuski O'zbekistonda shu 50 yildan biri bor plantatsiyalar bor, eski ketgan plantatsiyalar, uzumlarimiz, navlarimiz eskirib ketgan. Shu mavzudan ko'tarildi. Undan keyingi tema o'sha uzumchilikni plantatsiyani barpo qilish, uni oziqlantirish, sug'orish, uzumni yig'ib olish, saqlash, eksport masalalari, keyin uzumni yo'nalishlari bor. Bizlarni juda ham mashhur uzumlarimiz, masalan, Rizomat ota yoki bo'lmasa Mercedes, Qoraqusaynalarimiz ichida danagi bor. Ha, dunyo bozori bugun qanaqa uzumni talab qilyapti? Danaksiz uzumni talab qilyapti. Danaksiz uzumni ham shunda olib chiqishimiz kerakki, boshqa davlatlari uzumi chiqmasdan bizlar o'zimiz birinchi chiqish kerak. Masalan, Rossiyaga, yo'lmasam Xitoyga, yo'lmasam Arabistondagi Koreyalarga birinchi bo'lib borishimiz kerak. Bu degan so'z qancha vaqtli uzum pishsa, daraksiz, shuncha yaxshi. O'shanaqa navni yaratishimiz kerak. Bizda ham o'zimizni soyaki yoki buvaki degan navlarimiz bor tarixan. O'sha navlardan juda chiroyli noyob vinolar qilib chet bozoriga chiqib bo'ladi. Shu narsalarni muhtaram prezidentimiz yo'llarda ko'rsatdi. Yig'ilishda respublikamizda yaqin 2-3 yilda bugungi mavjud maydonlarimizni kamida 2 barobarga oshirish bo'yicha va shu bilan birgalikda tumanlarni uzumchilik sohasiga ixtisoslashtirish bo'yicha topshiriqlar berildi va qilinadigan ishlar belgilab olindi. Birinchi navbatda fermer xo'jaliklarimizni moliyaviy jihatdan qo'llab-quvvatlash uchun ularga berilayotgan subsidiya mablag'larini oshirilishi, ikkinchidan shu kungacha 120 million so'm bitta quduqqa va 8 million so'm bir gektar maydonga tomchilab sug'orish tizimi joriy qilgani uchun subsidiya berilayotgan bo'lsa, demak, mana 35 gektar maydon 10 gektargacha kamaytirildi. Eng muhim masalalardan biri bu uzumchilik fermer xo'jaliklarimizni mablag'lar bilan ta'minlash, ularni kredit bilan ta'minlash, subsidiyalash masalalariga alohida e'tibor berildi. Ko'rib turganingizdek, hozir mana biz uzum ko'chatlari ekilgan maydondamiz va mana shu joyni o'zida juda ko'plab nuqtalarga bugungi kunda uzum ko'chatlari yetkazib berilyapti.
va mutaxassis bilan suhbatlashib, yana ham kengroq ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Mehroj aka, nazarimda bu yerda bir xil emas, turli xil uzum ko'chatlarining navlari bor. 5 xil nav. Qaysi? Aksariyati qora kishmish, oq kishmish, toyfi. Shu eksport bob mahsulotlar. Bu necha gektar joyda bu hozir? 50 gektar. Qayerlarga yetkazib berasiz? Bu ko'chatlarning xaridorlari kimlar? Butun respublika bo'yicha. Butun respublika bo'yicha. O'tgan yilning o'zida mana Payariq tumanida 1900 gektar tok tashkil qilindi. Juda ajoyib tashkil etilgan, o'sha ingichka deydi. Ingichkada. Ingichka dalmi joylarda. Juda zo'r tashkil etildi bu narsa. Uni to biz hattoki tomchilab sug'orish tizimasini qarib 40 ta quduq qovlandi. Transformator stansiyalar qo'yilib, to 2 bergancha qildi. Hamma infratuzilma qildi. Hamma yerni haydab, tayyorlab, analizlarni qilib, 2 bergancha bo'lgan jarayonni qildik. Undan tashqari Qashqadaryo viloyatida 600 gektar. O'tgan yildagi ma'lumotlarni beryapman. Endi bu yilga xudo xolosi rejamiz undan ham ko'proq. Mana endi o'sha 1900 gektar payariq misoliga aytganda 3800 ta xonadon ish bilan ta'minlandi. Tushunyapsizmi? Ham daromad manbayiga, ham ish bilan ta'minlandi. Yana urug' tarqatib ularga mana o'shani tomchilab sug'orish sistemasi yoniga hali tok ko'chati yosh bodring ekib, hozir zavodga 3000 dan bodring ham topshirishyapti. Mana o'tgan yili navalida qilingan narsalar, men o'zim bilaman guvohki 4 ta 5 ta fermer 1 yilning o'zida kreditdan chiqib ketdi. Endi unga tokzor tekinga tushib qoldi. Hattoki men Mehroj aka mana shuni o'zi ham tomchilab sug'orish asosida tashkil etilgan bu ko'chatlar. Bizda 100% maydonimiz hammasi tomchilab sug'oriladi. Bu hududda boshqa suv beradigan imkoniyatimiz ham yo'q. Mana shu 1 yillik ko'chat. Men o'ylaymanki, hali mana baribir ko'chatchilik hududlarda agar kim eski uslubda sug'orayotgan bo'lsa, ko'chat bu daraja bo'lganini yo'q. 2 yillik ko'chatga o'xshab turibdi-da, lekin 1 yillik ko'chat bu. Bu hammasi mana shu tomchilab sug'orish, oziqani berish vaqtida. Mana 50 gektar joyga bugun ko'chat ekilgan, turli xil navlari bor. Bog' holatiga keltiradigan bo'lsa, necha gektar joyni egallashdi? 5000 gektar. 5000 gektar vaholanki prezidentimiz video selektorda aytdilarki, bundan ham ko'p imkoniyatimiz bor bizni. To'ppa-to'g'ri. Endi yetishtirilgan mahsulot 30% eksport qilinadigan bo'lsa, undan ortadigan bo'lsa 2 barobar soliq imtiyozlari bo'ladi. Umuman har bir litr vinoga 5000 so'mdan subsidiya beriladi. Bu qisqasi imkoniyatda hammasi. Hammasi imkoniyat. Sizda ham bir endi g'oyalar paydo bo'lyaptimi bu tarmoqni ham kengaytirish, uzumchilik sohasini ham? Hozir juda ko'p urg'u berilyaptiki, turizm rivojlantirish bo'yicha. Bu ham bir yo'nalish bo'ladi. Chunki ikkovi baravar borish kerak. Turizm rivojlanish va sifatli vino materiallarini ishlab chiqarsa, shuni xalqqa yetkazishimiz kerak. Tushuntirish kerak. Hali ko'pchilik tushunmayapti. Subsidiyasi nima? Hammasini hisoblab uni qo'liga bergandan keyin o'zi tushunib yetadi. Yemagan. Motivatsiya paydo bo'ladi. Tekinga qolar ekan u, faqat mehnat qilishim qolar ekan deb. To'g'ri. Qilgan xarajatimizni yarmini davlat qoplab beryapti. Uncha-muncha davlatda kuzatilmaydi-da bu. Biron joyda yo'q buni. Shunchalik qiyin paytda, pandemiyadan chiqqan paytimizda. Tasavvur qilyapsiz, shu byudjetdan ketilayotgan pul. Albatta, albatta. Buni tushunib yetish kerak. Shunday bobolar borligini men hayotimda ko'rdim. Qarang, bir kuni bozor aylanib yursam, bir yosh yigit uzum sotib o'tiribdi. Uzumi Hasayna navli uzum. Yoshlari 60 ga yaqinlashgan bir yurtdoshimiz keldida, yigitdan bir bosh uzumni olib, baland ko'tarib, mana shu uzumni o'zingiz yetishtirganmisiz deb savol berdi. Ha deb javob berdi yigit. Bu uzumni yonida kishmish yo'q ekan dedi. Yo'q, kishmish ekmaganman dedi. Hasayna navli uzumni albatta yaqinida kishmish bo'lishi kerak. Chunki Hasayna uzumi tashqaridan changlanadigan uzumlar qatoriga kiradi. Shuning uchun ham mana shu uzumni orasida mayda-mayda g'ujumlar paydo bo'lgan. Ular to'la changlanmagan guldan paydo bo'lgan g'ujumlar dedi. Va uzumni yana aylantirib ko'rdida uzumning oxirgi xontokini yaxshi qilmabsiz. Chunki mana shu uzum pishish oldidan albatta quyosh nuriga to'lishi kerak. Ana shunda bu uzum nihoyatda rangdor bo'ladi. Qarang, men qiziqib siz uzumchilik sohasida mutaxassismi deb so'radim. Yo'q, bog'bonman dedi. Qarang, mana shunday bog'bonlar har bir bog'ning, har bir tokzorning hosiloti hisoblanadi. Demak, yangicha ishlash, yangicha mehnat qilish, yangicha raqobatbardosh uzumlar yetkazish
har bir bog'bonning, har bir uzumchilik bilan shug'ullanadigan yurtdoshlarimizning asosiy vazifasi hisoblanadi. Uzum koni foyda. Hatto uning danagidan ham jahon bozorida xaridorgir, sifatli yog' olish mumkin. Shuningdek, 1 gektar g'alla maydonida 2 kishi ishlab, ko'pi bilan 20 million so'mlik mahsulot yetishtirsa, ana shuncha tokzorda shpaler usulida uzum parvarishlab, 10 nafarga yaqin kishini ishlik qilish mumkin. Eng muhimi 300 million so'mlik mahsulot ishlab chiqarish va o'rtacha 25 ming dollarlik eksport qilish imkoniyati mavjud. Video selektor yig'ilishida ana shunday katta salohiyatni yuzaga chiqarish omillari, ish tashkil etishning yangi mexanizmlari hamda aniq moliyaviy manbalari belgilab berildi. Hurmatli prezidentimizda selektordan shunaqa odam bir xursand bo'ldi-da, investorlarimizni ham xursand qildi. Kecha men xabar qilganim yo'q, Koreyadan xursand bo'lib menga silka jo'natyapti. Ishlab chiqarishimiz bunaqa 32 tonnaga bo'lgandan keyin bizga yaxshi arzon xomashyo kerak. Eksportbop mahsulot ishlab chiqarishimiz uchun Italiya davlatidan, Janubiy Koreyadan olib kelingan uskunalarimiz o'sha uzumni danagidan yog' olish imkoniyatlariga ega. Xullas, umumiy qilib aytganda, uzumdan o'sha kerakli soklarni olib, vino ishlab chiqarish, danagidan aytaylik yog' ishlab chiqarish. Hozirgi kunda korxonamizda 20 ga yaqin qishlog'imiz yoshlari ishlayapti. To'liq ishga tushgandan keyin doimiy 40 kishi, mavsumiy 60 kishi, umumiy 100 kishi qishlog'imizdan mana shu korxonamizda o'z ish o'rinlariga ega bo'ladi. Bugun butun dunyoda tokzorlarni parvarishlash intensiv usulga asoslangan. Bizda bu ko'rsatkich atigi 38% ni tashkil etadi. Xuddi shunday hozirgi paytda jahon bozorida danaksiz uzumga talab ortib boryapti. Yurtimizdagi tokzorlarning katta qismini esa danakli uzumlar tashkil etadi. Bu olimlarimiz zimmasida katta mas'uliyat borligini, sohaga ilm bilan yondashish, yangi innovatsiyalar joriy etish dolzarb vazifa ekanligini ko'rsatadi. Albatta, yig'ilishda biz o'zimizga yetarli xulosalarni qilib oldik. Tokzorlardan tortib, mahsulotni eksport qilish sohasi bo'yicha keng qamrovli chora-tadbirlar belgilab olindi. Bizda invitro laboratoriyalar joriy qilindi. Mazkur laboratoriyalar uzum navini virussiz yetishtiradi. Mana shu invitro laboratoriyalarni keng joriy qilish orqali sovuqqa chidamli, issiqqa chidamli va erta pishar, kech pishar navlarni, ya'ni uzluksizligini tizimli ta'minlash maqsadida bizga chora-tadbirlar belgilab berildi. Ayniqsa uzumlarni sertifikatlashtirilgan navlarni yetishtirish vazifalari yuklatildi. Bu uzumchilikni yangi bir bosqichga olib chiqadi deb o'ylayman, chunki davlat tomonidan bunday ko'mak berilishi bevosita odamlarning birinchi o'rinda manfaatini ko'zlab ish qilinyapti. Ikkinchi o'rinda yangi navlarni yaratish ustida bir motivatsiya bo'lish uchun xizmat qiladi. Innovatsion texnologiya asosida uzumni yetishtirishning bitta yo'li mana ko'rib turganimizdek voyish usulida. Yoki shpallerga olish. Chunki bizning aksariyat uzumlarimiz haligacha eski sistema yerda parvarish qilinmoqda. Shuning uchun uzumda hosildorlik kam. 7-10 tonna bo'layotgan bo'lsa, agar shpallerga biz olsak uzumlarimiz 30-35 tonna olamiz. Ya'ni voyishda bo'lgandan keyin bu yerda kasalliklar ham kamroq uchraydi. Sababi shamol aylanadi. Chunki muhtaram prezidentimiz ham aytdilar-ku, bugun kunda nimaga uzumchilik rivojlanmaydi? Chunki uzumchilikda seleksiya yo'q deydi. Ilm fan bilan ishlab chiqarishda integratsiya yo'q. O'shaning uchun respublika hududlarida uzumchilik qaysi hududlarda yaxshi bo'lishini inobatga olib, mana 44 ta tumanni uzum yetishtirishga ixtisoslashtirdi. Va shu 44 ta tumanda har yili 1000 gektardan eksportbop uzum navlaridan uzum plantatsiyasini tashkil etish bo'yicha topshiriqlar berdi. Albatta, buning insimizda imkoniyatimiz yetarli, ya'ni 500 gektar maydonda uzum plantatsiyasini qilish uchun, chunki yerimiz bor, texnikamiz bor, mutaxassislarimiz bor. Yaqinda yana Jahon banki mablag'lari hisobidan yangi qo'shimcha yana in vitro laboratoriyalar olib kelindi. Albatta, biz bularni hammasini eng yuqori unumda foydalanib, nafaqat o'zimiz 500 gektar, butun O'zbekistonga xudo xolasa biz mana shu uzum ko'chatlarini, ya'ni talab etilayotgan eksportbop uzum navlarini yetkazib beramiz. Uzumni qayta ishlash katta daromad, eksport salohiyatini oshirish uchun qo'shimcha imkoniyat degan. Biroq bu sanoatda ham ko'rsatkichlarimiz maqtanarli emas. Video selektor yig'ilishida qayd etilganidek, tabiiy vinoning umumiy spirtli ichimliklar iste'molidagi ulushi bor yo'g'i 2% ni tashkil etadi. Sayyohlikning serdaromad yo'nalishlaridan biri enoturizm, ya'ni vino turizmi ham tarmoq sifatida yaxshi rivojlanmagan. Respublikamizning 3 viloyatida 4 turistik uzum plantatsiyasi tashkil etilgan. Aslida uzumdan 1 yilda 1 marta hosil olinsa, enoturizm orqali tokzorlar yil mobaynida daromad manbayiga aylanishi mumkin. Toshkent viloyati Qibray tumanidagi uzum fermer korxonasida bo'lganimizda bunga yana bir karra ishonch hosil qildik.
Sayyohlar bizi korxonadagi kelganlarda manzarali bog'da aylanishadi. Uzum yetiştirilgan texnologiyalar bilan tanishishadi. Vino chiqarish seximizga tushib ko'rishadi qanday vino tayyorlanadi. Keyinchalik restoranimizda vinolarda degustatsiya qilishlari mumkin. Degustatsiyadan keyin turistlarga yoqqan vinolar ular xarid qilish mumkin. Bizda yil davomida ko'p turistlar keladi. Teplitsalarimizda uzumlar bir oydan pishadi. Keyin mana bu yerda mana Xitoy usulida qurilgan devorlik teplitsa bor. U teplitsada uzumlarimiz 2 oydan pishadi. Va mana shu tunnel teplitsalarda uzumni biz tokda saqlasak bo'ladi dekabr oyigacha. Shuning uchun bizda mana iyun oyidan boshlab dekabr oyigacha doim yangi uzilgan uzumlar bor. Video selektordan keyin mana shunaqa ishlarni keyinroq borishda mana imkoniyat bo'ldi. Biz hozir mana Parkentda va Surxondaryoda uzun tumanida filiallar ochyapmiz. Bog'larga shpaler qo'yish kerak, ko'chat olish kerak. Onaqa tomchilab sug'orish o'tkazish kerak. Bizda rejamiz bor edi 5 yil davomida shu yerlarni o'zlashtirishga, uzun bog'larni ko'tarishga. Lekin mana shu imtiyozlardan foydalansak, biz shu yilda o'zida o'zi hamma qurilishlarni bitkazamiz. Uzumlarni tayyorlab bahorga ekib qo'yamiz. Yangi uzumzorlarni moliyalashtirish uchun tijorat banklariga 100 million dollar resurs ajratilayotgani esa tarmoqqa ixtisoslashgan klasterlar, fermer xo'jaliklari va sohibkorlar uchun ayni muddao bo'ldi. Mana hali turgan joyimizdan mana esimda Denov Sadun Sapuz deylar edi. Bu 80-yil yillardan gapi. Mana bitta Sadun Sapuz 6000 gektar uzumzori bor edi. 150-200 ga yaqin mixsiksiya sastab yo'natilardi ittifoqdosh respublikalarga. Afsuski bugungi kunda bironta mixsiksiya masalan chetga yo'natilayotgani yo'q. Biz niyat qildikki, o'sha yurtboshimizning bergan topshiriqlari va sohaga ko'rsatayotgan yordamlarini ruhlangan holda o'zimiz tug'ilib o'sgan joyda bog'ni barpo etish. Bugungi kunda biz 252 gektar bog' yaratdik 2 yil ichida. Shundan 100 gektarga yaqin tomchilatib sug'orish va buni biz ko'paytirib boryapmiz. Prezidentimiz aytdilarki, haqiqatda ham juda to'g'ri ta'kidladilar, o'sha uzumchilik madaniyatini tiklash deganda avvalo bu qonimizda bor. Biz faqat buni endi tiklashimiz kerak, tajribaga tayanishimiz kerak va zamonaviy ilmlarni kiritishimiz kerak. Bundan tashqari ikkinchi vazifani qo'ydilarki, yurtboshimiz biz xomashyo sifatida ko'proq sotishga o'rganib qolganmiz. Hozir vazifa qo'yilyaptiki, o'sha uzumlarni qayta ishlab, qo'shimcha qiymat zanjirini yaratib va eksport salohiyatimizni oshirib, o'sha mamlakatga keladigan valyuta tushumlarini ko'paytirish vazifasini ham qo'ydilar. Hozir juda ko'p shart-sharoit, imkoniyatlar juda katta moliyaviy qo'llab-quvvatlov tizimi yaratildi uzumchilik vinochilik sohasida. O'tgan yilning o'zida pandemiya paytida 452 ming dollarga eksport qildik. Bu yil 1 million dollarga yetkazmoqchimiz eksportimizni. Oltiariqliklar uzum yetishtirishning hadisini olishgan. Bu borada katta tajriba maktabi yaratilgan. Tumanda uzumchilik hudud drayveri sifatida o'z afzalliklarini namoyon etyapti. Masalan, o'tgan yili Oltiariqda g'alla maydonlari qisqartirilib, 2000 gektar uzumzor barpo qilindi. Natijada 5000 nafar aholi doimiy ish bilan ta'minlandi. Bu dastlabki natijalar. Ushbu xalqchil tashabbus kelgusi yilda yanada ko'proq samara berish kutilyapti. Xususan, qo'shimcha 60 ming tonna uzum yetishtirish, eksport ko'rsatkichini qariyb 100 million dollarga yetkazish ko'zda tutilgan. Uzumzor to'liq hosilga kirgach yillik eksport miqdori 200 million dollarni tashkil etadi. Bugungi seminarimiz muhtaram prezidentimiz kuni kecha uzumchilikni rivojlantirish bo'yicha video selektorlarida berilgan topshiriqlarga asosan tashkil ettirilyapti. Demak, bugungi seminarimizning asosiy maqsadi Farg'ona viloyatini Oltiariq tumanida, Andijonni buloq boshida ham xonadonda, ham plantatsiya shaklida uzumchilikni yetishtirish, uni qayta ishlash va qadoqlash, umuman uzumdan olinadigan mahsulotlarni yanada ko'lamini ko'paytirish bo'yicha seminar bo'lib o'tyapti. Qishloq xo'jaligi vazirligi o'z o'rnida bugungi seminarni nafaqat tashkil etishda, eng asosiysi har bitta viloyatda uzumchilikni rivojlantirish dasturini mana shu viloyat hokimini qishloq va suv xo'jaligi bo'yicha o'rinbosarlari kelgan, umuman tashabbuskorlar kelgan, uzumchilikni klaster tizimida rivojlantirishni yangi dasturini viloyat bay va tuman bay ishlab chiqish bo'yicha bugungi seminarda juda ko'p savollar, juda ko'p fikr almashinuvlar bo'lyapti. Qanday qilib O'zbekistonning hududlarida biz Oltiariq tajribasini ishlatamizmi, Toshkent viloyatining Parkent tajribasini ishlatamizmi? Mana shu har bir tumanni iqlim sharoitidan, umuman o'zining xususiyatidan kelib chiqqan holda juda katta dastur tayyorlayapmiz. Men o'ylayman, bugungi amaliy seminarimiz
mana shu dasturni yaratishda haqiqiy poydevor bo'ladi deb o'ylayman. Ichki bozorni rag'batlantirish, narxlar barqarorligini saqlash va uzumchilikni rivojlantirishda aholi tomorqalarining o'rni beqiyos. Azal-azaldan har bir xonadonda, ko'cha va mahallalarimizda ishkom to'la uzum bo'lgan. Ushbu anana Buloqboshi tumanida ham munosib davom ettirilyapti. Joriy mavsum tumandagi xonadonlarda 5000 tonna uzum yetishtirilib, 15 milliard so'm daromad olinish kutilyapti. Yildi boshidan beri uzumga harakat qilamiz. Chiligi uzumimiz moyda 15-20larda pishadi. Shu pishgan uzum orqasidan biri-biriga ulanib ketib, keyin yil moy oyigacha xonadonimizda uzum bo'ladi. Bolachaqamiz ham shu uzum bilan sotib tirikchilik qiladi. Shuncha yildan beri qilgan mehnatimiz evaziga bolachaqalarni o'qitdim, uylab joyladim, mashinalar oldim. Men 11 sotiklik uyimdan boring 4-4.5 tonna uzum olardim. Mehnatda qilib uzum olardim. Endi bilgi natija qarang, bu 1-1.5 tonna qo'shildi. Yana bir 3 yil mobonida shunday harakat qilsak bu daromad 100% qo'shilib 6.5-7 tonnada 8 tonnaga chiqarishimiz mumkin. Bizda birinchi anjon qora pishadi. Anjon qorani o'tgan yilgi qoraganimizda 6.5 mingdan sotganman. Kelin barmoq deymiz, ketmon sopi deymiz, oq husayni, shular bo'ladi. Qizil husaynlarimiz bor. Bular sal narxi balatroq bo'ladi. Endi buni omborga saqlab olib kelib qo'yganimiz u boringki yanvardan keyin sotiladi. Buni endi ashvoqlarda 20 mingga ham chiqadi uzumlarimiz. Uzum bu nafaqat daromad manbai, balki bizning asosiy oziq-ovqat mahsulotimiz bo'lgan. Mana men o'zim ham yoshligimni eslayman. Ertalab turganimizda issiq non bilan albatta dasturxonga uzum tortilardi. Uzum bilan nonni yesak, ishtahimiz ochilardi. Shu bilan birgalikda qorin to'yardi. Boshqa narsalarga ehtiyoj kamayardi. Mana bularni hammasini hisobga olsak, ota-bobolarimiz azaldan bu qadriyatlarimizni saqlab va yosh avlodga o'rgatib kelgan. Afsuski, keyinchalik mana uzumlarni miqdori yildan yilga kamayib ketdi. Mana shularni hammasini hisobga olib prezidentimiz shunday bir tashabbus bilan chiqdilarki, Toshkent shahrida ham shu narsaga e'tibor berilib, so'rilar qilinib, birinchidan bu nafaqat mahsulot olish, ikkinchidan shaharga ko'rk beradi, salqin beradi. Odamlarni dunyo qarashini o'zgartirishga ham shu sabab bo'ladi. Men o'zim 84-yilda Shotga kelgan bo'lsam, qarovsiz yotgan joylarda mana shu toklarni barpo etishgan edi. Bizni aybimiz mana shularga e'tibor bermasdan shu holatga olib keldik. Hozir shu ustida mahalla ahli bilan suhbat o'tkazib, mana shu kechdagi yengilishdan xudo xolasa hammasini birlamchi holatga keltiramiz. Mana shu kelajak yosh avlodimizga buni o'rgatishimiz kerak. Keyingi yillarda tarmoqqa erkin bozor tamoyillari joriy etilib, uzumchilik klasterlari tashkil etilgani samaradorlikni oshirishda muhim omil bo'lyapti. 2021 yilning yanvar-may oylarida 2000 tonna uzum, 16.3 ming tonna mayiz eksport qilindi. Hisob-kitoblarga ko'ra, uzum bo'yicha O'zbekistonning eksport salohiyatini kelgusi 4 yilda kamida 600 million dollarga yetkazish mumkin. Mayiz bo'yicha bu ko'rsatkichni 500 million dollarga, tabiiy vinoda esa 100 million dollarga olib chiqish imkoniyati bor. Uzumchilikni yangi mexanizm asosida rivojlantirish ana shunday katta marralarni zabt etish. Qolaversa, tarmoqni sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish uchun puxta zamin yaratadi.